Bizni Minecraftda havo borgan sari sovib bormoqda. Hatto ekin-tekinlar ham yo'q bo'lib ketdi. Undan yomoni esa bizni uyimizga vertolyot qulab tushdi va bir yangi mehmon keldi. Xo'sh, Jitel Jitel eshityapsanmi? Nimani? Vertolyotni ovozi kelyapti, qara. Ay, yo'q, hozir qani quloqchinni olay. Ha. Jinursin, qoch, yugur. Qishloq tomondan kelyapti. Qishloqqa tez. Jinursin, nimadir qulab tushdimi? Nahotki qishlog'imizga vertolyot qulagan bo'lsa, Jitel tezroq yur. Ha, hozir bo'la qol. Jinursin. Uyimiz yo'q, Jitel uyimizda gaz portladimi yoki Qanaqa gaz shu sovuqda? Jinursin, uyimizga tushibdi vertolyot. Omadlimiz, juda ham omadlimiz. To'g'ri, 666-darajadagi omad. To'g'ri aytasan. Olovni o'chir, yana mana bu vertolyot portlab ketmasin bu olovdan. To'g'ri aytasan, lekin ehtiyot bo'lish kerak. Harbiy vertolyot ekan. To'g'ri. Bu endi bizni muammomiz bugundan boshlab. Bu vertolyotni endi bu yerdan qanday olib chiqamiz? Endi qayoqqa yashaymiz? Kapot uyiga yashasak bo'ladi. O'sha yaxshi toshdan ham daraxtdan juda ham yaxshi qurilgan. To'g'ri aytasan. Merdikidek emas-ku, lekin mayli. Hammasini o'chirish kerak olovlarni. Bo'ldi. Mana bu yerda ozgina qoldi. Tepadagichi? Aha, tepadagi bilmadim. To'g'ri, lekin yonib pastga tushib ketishi mumkin mana bu buni ustiga, lekin yomon bo'lardi. Xo'sh, sen Jitel vertolyotni yaxshilab qarachi, nima bor ekan, balki foydali bir narsa bordir. To'g'ri, hozir. Bilasanmi? Menga bir narsa juda ham g'alati tuyulyapti. Nima? Vertolyotning ichida haydovchisi, Uchuvchi. ha, o'sha uchuvchisi yo'q. Rostdan ham. Nima bu? Chaqmoq ekanda. Bu menimcha bu vertolyot umuman uchuvchisiz uchadigan emas, bespilotnik emas menimcha. To'g'ri, men unchalik ham tushunmayman, lekin bu aniq unaqa emas. Ha, ko'rinib turibdi-ku. Mana 2 kishilik ekan. Sen qaracha shu atrofni. Xo'p, Vertolyotni keyin tekshiramiz. Men o'zimizda tirik qolgan narsalarimizni olay, omon qolganlarni ko'mir ozgina qolibdi va ovqat. Ovqat ham qolibdi, juda ham yaxshi. Fol ochib aytgandim, folim o'ngidan keldi. to'g'ri, omadlimiz deyapman-ku. Menimcha men omadliman degandim, mayli. Kompotni uyini endi qurishni boshlaymiz. Hoy, men bir narsa topdim. Nima topding? O'sha narsa, yur ko'rishing kerak. O'sha narsa nima narsa? Yur ko'rsataman, yur. Xo'p. Hozir mana bularni yopay. Qani endi, mayli. Buni hozir doska yasasak, mana bunday. Bu yoqqa. Buni menga xo'sh kirka kerak, pechkani bu yoqqa olib kelishim uchun. Dar, Nima bo'ldi, Jitel? nimaga yurmayapsan? Bo'pti, yur. Sendan qutulmaydiganga o'xshayman, ketdik. Vertolyot yoniga bor, tezroq bor. Boryapman. Va nima bor ekan mana? Mana bu toshlarni olay. Sen toshlarga e'tibor berma, sen anaviga e'tibor ber. Nimaga qani? Nima? Yaxshilab qara yerga. Bu nima? Stop. Bu izlarmi? Qara, xuddi kimdir sudralganga o'xshaydi-ya. To'g'ri aytasan. Agar qadam bosganda bunchalik katta iz bo'lmasdi. Qani kelchi. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Jitel. Kimnidir ko'ryapman. Qara. What? Bu nima? Bilmasam. Nima bo'lishidan qat'iy nazar u tirik. Kompotni uyga boramiz. Oyoqda ko'tarmang boshidan. Bo'ldi. U endi issiqqina bo'ldi. Yaxshi. Jitel, tomni yopdingmi? Ha, bo'ldi. Endi chakka o'tmaydi. Chakka o'tsa qani edi? Bizda qor yog'yapti. Rost adam, lekin juda sovuq. Xo'sh, qani vertolyotni endi tintib ko'rsam bo'ladi. Men esa mana bu bochkalarni olaman va lekin ehtiyot bo'ldi, yana biror nimani portlatib bosib yuborma. Mana qanotning tagida bir balolar turibdi. Xo'sh, yana oppa. Sarpanib tushdim. La'nati, hatto tosh ham muzlab ketgan. Xo'sh, nima bor ekan? Deyarli hech narsa yo'q, bo'sh. Afsus. Mayli, menimcha boyagi narsa uni haydovchisi bo'lsa kerak.
Agar o'qishga kelsa bizga yordam berishi mumkin. Nima deysan, vertolyotni balki yoqib yuborarmiz vertolyotni. O'rindiqlarni yoqsak bo'ladi masalan. O'rindiqlarni xo'sh, agar yo'q, jiddiy eslay olmadim. Xullas, bu yerda qandaydir narsalar bor. Shunaqangi holatlarga tushsa, tirik qolish uchun vertolyotni o'ziga o'rnatilgan, lekin eslay olmayapman. Hozir ancha yillar o'tdi, yoshligimda tomosha qilardim. Hozir endi katta bo'lding-da. Endi katta bo'ldim-da hozir. Mayli. Xo'sh, bularni olamiz. Bir yopamiz, nima deysan? Shular ertalabgacha yetarmikin? Yetsa kerak, yetmasa yana chiqamiz, axir bu yerda ko'p narsalar bor. Yana lava bor-ku, lavani uyga olib kirish xavfli. Kela qol rejalim. Xo'sh. Sen ham zo'r joyga yotqizding-da. Xo'sh. Mana bularni yo'q qo'yamiz. Qiziq, o'zi nimalar bor ekan cho'ntaklarda? Rejil. Unda kavlab ko'r qiziqsang. Hozir. Xo'sh. Eshikni bo'ldi, qulfladim. Yaxshi. Rostdan ham kavlasam maylimi? Albatta, menga nima deysan, kavlaver. Xo'sh. Zo'r kavlayapsan. Xavfsizlik birinchi darajada. Okey. Mana bu sandiqni qayerga? Qamaydi, mana shu yerga tura qolsin. Eshik yoniga birdaniga narsalarni olib, solib qo'yamiz. Bochkalar esa bu yoqqa turadi. Qiziq, bu bizga hujum qilib qolmasmikin tirilganda yoki uyg'ongandami? Bilmasam, menimcha hech qanaqa yo'q, hech qanaqa qurol yo'q ekan. Unda yaxshi. Xo'sh, bo'ldi. Jitil, endi bo'ldi. Bugun qorovullik qilish navbati seniki, bilasan-a? Men uxladim bo'lmasa. Isqina o'y. Mazza qilib uxladim bugun. Salom. Jonurson qo'rqitib yubording. Do'stim edi. What? Qanaqasiga unday bo'lishi mumkin? Xo'p. Tushundim, mayli ko'rsat, yur. Okey. Qurol tayyordir. Qurolim tayyor. Yo'q. Men uxlaganimdan keyin boshlanibdi bu yerda bayram. Tushunarli. Ajoyib. Endi shunday bo'lib qoldi. Bilmadim, tushunmadim. O'zim yo'q. Xo'p, mayli. Uy juda ham yaxshi ahvolda, bilmadim. Shu yerda qolmoqchimiz toki bu tugaguncha. Axir ertami kechmi tugaydi-ku. Resurslarimiz o'zimizga yetadi. Lavami? Lavani uyga olib kirsak yonib ketsa nima bo'ladi? Generator. Tosh generatorlari haqida eshitganman, suv bilan qilib. Bizda suv ko'p-ku. O'sha tomorqalarda juda ham ko'p suv bor. Men qishloqqa shunchaki mehmonga kelgandim. Uylar ham, qishloq ham meniki emas. Menga farqi yo'q umuman. Mana bu yerda g'or bor. Bizda g'or bor mana bu yerda. Xullas, bu yerga hali tushganimiz yo'q, lekin ko'mir turibdi. Ko'mirni olishga ham vaqtimiz bo'lgani yo'q, lekin juda ham qorong'u va sovuq. U yerga tushish niyatida emasman. Xo'p, menga farqi yo'q dedim-ku. Mana bu ko'mirni olaman, bo'lmasa va bo'ldi, tugaydi shu bilan. Vertolyot kerak emasmi? Bo'ldi, hozir uni maydalayman. Hoziroq maydalashni boshlayman va o'zimga pechka quraman. What? Masalan, parragidan, mana bu kichkina parragidan issiqlikni haydab beradigan yasak bo'ladi. Bu yerda juda ham tosh ko'p, yana toshlikda katta bino bor. Undan tashqari mana bu yerda ham juda ham ko'p tosh bor. Agar dvigatelni olsak bu yerdan va mana bu yerda akkumulyator. Qadrli do'stlar, videoni o'chirishga shoshilmanglar, chunki bugun bizning Telegram kanalimizda ovoz berish bo'lib o'tadi va biz o'sha yerda hal qilamiz. Qishloqda qolaylikmi yoki yo'lga otlanib boshqa tirik qolganlarni qidirlaylikmi? Shuning uchun ham albatta Telegram kanalimga qo'shilib qo'yinglar va u yerda xabarlarni yoqib qo'ying. Sizning ovozingiz keyingi videoda nima bo'lishini hal qiladi.